Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Joningiz tinchmi? Rahmat, ishlaringiz qalay? Xudoga shukr. Abdurashid nomeringizni berdi bizga. Abdurashid? Ha. Xolavatchanmi? Ashida qarindoshingiz bor ekan-ku. Ha. Chopar. Bizda rentgenda ish bor. Shu ishni siz qilib bersangiz yaxshi bo'lardi-da. Biz mahalla ichida hashar qilmoqchi edik. Kelay turgan shanba kuni. Men nima qilib berishim kerak sizlarga? Yo'lda uyingizdan yo'lda bu yuzga turba qo'yilib suv olib o'tilgan deyin. U juda balandroq qo'yilgan ekan. Shuni asfalt bosilgan ustidan eski joy, asfaltni buzib olib tashlab, taydagi turbani baqa chiqarib, juda pasaytirib qaytib ko'mib berasiz. Keyin o'sha yo'l, o'sha ariq bo'yini surib berasiz. Bitta tursa bo'ldi. Men biror yilda qilaman-da uni. Nima, shanba bozor kuni vaqtim bo'ladi, bo'sh kunlarim qilib beraman-da, biror yilga cho'zilib ketsa bo'laveradimi? Biror yilga? Ha, bir o'zim qanchada qilaman uni? Siz asfalt o'yaman ekan, asfaltni o'yib turba tashlar ekanman, eski turbani olar ekanman. Buni ustiga ishim bor, davlatni ishidagi odamman. Bo'shaganimda shanba bozor kuni vaqtim bo'la xolos, jon uka. Bizga ham shanba kuni xolos. Agar xo'p tez kelib ko'ring manzilni, ko'zingiz yetsa qilib bering, ko'zingiz yetmasa boshqa nima hamdirdik aka. Qayerda u? Mana nimada Afrosiyob to'yxona bor-u, olib chiqaverasiz bo'lishi bilan. Qayerda? Ana Sabin sovxoz to'yxona bor-u, maktab. Ha. To'g'risida Shodiyeva garaji bor bilsangiz. Mana toparmiz endi. Ana shu yerdamiz biz. Endi nima, keyingi shanba boraman-da. Vaqtli boraveraman shanba kuni. Men jiyanda, men sizga tushuntirib beray. Tushunmadimi? Ha, bir 200 metr joyda kovlash kerak salgina. U aka, men uni tushunyapman. Men davlat ishida odamman aka. Nimani otarni uchastkovoyman aka. Ba'zan shanba bozor kuni ishxonamdan javob so'rayman. Bo'p desa kirkan bilan lo'mimni olib boraveraman aka. Men ham ishda odamman-da, jon aka. Endi sizga to'g'ri qo'ldan kelgancha harakat qilaman, endi ko'ylab beraman endi aka. Sizlardan gaplarni yerda qoldiribman-da. Ha, bo'pti. Ekskavatoringiz qanaqa ekskavator? Men ekskavator basman endi. Olti uchastkovoyman aka. Olti ariqda uchastkovoysiz? Ha, meni shanba bozor kuni vaqtim bo'ladi, borib endi bola chaqa bilan ko'ylab beramiz aka sizlarga endi. Boshqa nima qilardik endi? U nimangiz ham bormi? Ekskavator ham bormi sizda? Ha, ekskavator nima qiladi? Menda bitta dubinkam bor, bitta ruchkam bor, popkam bor. Bitta xonam bor, davlat bergan. Yaqinda Matiz berdi, Matizim bor aka. Ha, yo'q. Uzr. Adashibsiz, kechirasiz. Adashibsiz.